Xushmisizlar, 1 minut o'tkazmay turinglar akalar. Bizni hurmat qilib Furqat tumanidan, Begoboddan kelishdi, mana nomerlari. Amakimiz o'zlari tashqaridalar, xudo xolasa mashinalar olib kelishdi, ходовой часть lari, rullari og'ir ekan, ходовой lar juda ham charchagan holatda, mayatliklar mana charchagan holatda. Amakimiz mashinalar ideal qilib beramiz. Bo'lgan jarayonni qo'yamiz, birgalikda ko'rasizlar, ketdik. Akalar, mashina tayyor bo'ldi. Ходовой lar ko'rishlar ham mumkin. Mayatning qo'yib berdik, подшипник lik, rulo kolonkalar корейский ekan, remont qilib berdik. Yangi amortizator, yangi корейский чашка, rullariga подшипник qo'yib berdik. Sharoitlari yaxshi ekan, o'zi qoldi, faqat sepib berdik. Oldi orqalarni sepib berdik, bag'dagini ham yangiday qilib berdik. Inshaalloh mana shu obunachilarimiz bizga obuna bo'lib kelishsa, mana shunday qilib sepib, taylan yangi qilib beramiz, xudo xolasa. Amakimiz yurib ko'rishadi, baho berishadi, birgalikda ko'ramiz, ketdik. Amakimiz yurib keldilar, hozir o'zlaridan batafsil so'raymiz. Amaki, mashina qalay bo'libdi? Mashina zo'r. Gap. Ishim zo'r, gap yo'q. Ular gap ko'rmasin. Ha? Sog' salomat bo'linglar. Ishlaringga baraka. Amin, amin. Rahmat. Xursandmisiz, amaki? Xursandman. Klientlaring yana ham ko'paysin. Kelgan odam sizlardan hech qachon norozi bo'lib ketmasin. Iloyim, iloyim. Rahmat. Yaxshi, Aytganingiz kelsin. Joningiz sog' bo'lsin. Allohu akbar. Sog' bo'linglar, zo'r. Men xursandman. Rahmat. Akalar, mana shunday duolar olishda davom etamiz. Kelaverasizlar, Avtosxot jamoasi hammalarni xursand qiladi. Manzilimiz Qo'qon shahrida. Mana shu nomerlarga telefon qilsalaring, kutib olamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.